Diqqat, xalq, tayyor turing. 14-apreldan O'zbekistonning barcha viloyatlarida boshlanadi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Xabarlarimiz kengroq tarqalishi uchun like bosishni unutmang. O'zgidromet 14-aprel kuni kuzatiladigan ob-havo ma'lumotlarini e'lon qildi. Unga ko'ra, Toshkent shahrida kechasi va ertalab qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi, momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Harorat kechasi 15-17 daraja, kunduzi 24-26 daraja issiq bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatlarida yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 8-13 daraja, kunduzi 23-28 daraja issiq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 13-18 daraja, kunduzi 25-30 daraja issiq bo'ladi. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax va Samarqand viloyatlarida kechasi va ertalab ba'zi joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi, momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Harorat kechasi 12-17 daraja, kunduzi 24-29 daraja issiq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida kechasi va ertalab ba'zi joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'adi, momaqaldiroq bo'ladi. Harorat kechasi 15-20 daraja, kunduzi 30-35 daraja issiq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida ba'zi joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'adi, momaqaldiroq bo'ladi. Harorat kechasi 12-17 daraja, kunduzi 23-28 daraja issiq bo'ladi. Respublikaning tog' oldi va tog'li hududlarida ba'zi joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'adi. Ayrim joylarda kuchli bo'lishi, momaqaldiroq, sel, suv toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Harorat kechasi 5-10 daraja, kunduzi 13-18 daraja issiq bo'ladi, deyilgan xabarda. Do'stlar, ushbu xabardan boshqalar ham darhol ogoh bo'lishlari uchun like bosishni unutmang.